Buyuk İpek yollarida dostlaşganmiz. Biz şarqona iki tilda sözlaşganmiz. Manzil sari intilganda yuzlaşganmiz. Olis yollar, xolis dillar, suyuk xalqimiz. Quyosh chiqar davlatlarimiz, buyuk sharqimiz. Ulug' Xitoy, xur O'zbekiston. İki mashhur mustaqil diyor kamoliga maftunkor jahon do'stligimiz bo'lsin barqaror. Umid bilan otar har kun oppoq tonglar. Karvonlarning qo'ng'irog'i urar bonglar. Yashil olam poyimizga to'kar rang-rar. Olis yo'llar, xolis dillar, suyuk xalqimiz. Quyosh chiqar davlatlarimiz, buyuk sharqimiz. Chin insonlar bir-biriga salom yo'llar. Tinchlik, do'stlik elchilari kalom yo'llar. Yaxshilarning pok niyatin Alloh qo'llar. Olis yo'llar, xolis dillar, suyuk xalqimiz. Quyosh chiqar davlatlarimiz, buyuk sharqimiz.